Sen o'zgartira olasanmi? Yo'q, tek qo'y. Suvni o'zini oqishiga tashlab qo'y. Sen o'zgartira olmaysanmi? Yelkangga yer sharini ko'tarib olmagin. O'zini oqishiga qarab qo'y. Qalam ana shu lahzada koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani bitib bo'lgan. Bu osmoni yer yaralmay 50 ming yil avval bo'lgan. Shuning uchun manaqa bo'lamish, manaqa bo'lar ekan, anaqa bo'lar ekan. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi, bolam, qo'rqma. Sen o'zgartira olasanmi? Yo'q, tek qo'y. Suvni o'zini oqishiga tashlab qo'y. Sen o'zgartira olmaysanmi? Yelkangga yer sharini ko'tarib olmagin. O'zini oqishiga qarab qo'y. Qalam ana shu lahzada koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani bitib bo'lgan. Bu osmoni yer yaralmay 50 ming yil avval bo'lgan. Shuning uchun manaqa bo'lamish, manaqa bo'lar ekan, anaqa bo'lar ekan. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi, bolam, qo'rqma.